hammaga assalomu alaykum hurmatli English Focus kanali a'zolari bugun biz sizlar bilan qanday qilib men ingliz tilini o'rgandim mavzusida vebinar o'tkazamiz ya'ni men o'zimni boshimdan o'tkizgan shu hamma bo'lib o'tgan nima deydi tajribalarim deymanmi shularni hammasini sizlar bilan ulashaman qanaq qilib ingliz tilini men o'rganganimni xo'p bo'lmasam gapni ko'paytirmasdan boshlaymiz bu vebinarda nimalar haqida gaplashamiz bu vebinar kimlar uchun nega ingliz tilini o'rganishni boshladim qanday qiyinchiliklarga uchradim qanaqa muammolarga yechim topganman va o'zimni shaxsiy maslahatlarimni ham ulashaman aynan ingliz tilini rivojlantirish bo'yicha uh, undan tashqari onlayn ingliz tili qulaymi oxirigacha ko'rganlarga yana bitta katta surpriz bor albatta mana shu vebinarni oxirigacha ko'ringlar bu shart uh, sizlarga juda yaxshi сюрприз sovg'a bor ko'rsanglar albatta afsuslanmaysizlar o'shaning uchun oxirigacha kuzatinglar bo'lmasam boshlaymiz a ho'p bu vebinar kimlar uchun bu vebinar ingliz tilini endi boshlaganlar ya'ni misol uchun o'quv markaziga borayotgan bo'lasizmi yoki o'zingiz mustaqil o'rganishni boshlayapsizmi farqi yo'q yoki nimadan boshlashni bilmayotganlar uchun juda ham foydali bo'ladi shunaqa o'quvchilar bor bizga murojaat qiladi man nimadan boshlashni bilmayapman farhod aka manga maslahat bering nima qilsam bo'ladi yoki manga qanaqadir kitoblarni saralab bering shunga o'xshagan savollar bilan murojaat qilishadi o'shaning uchun shu insonlarga ham foydali bo'ladi bu dars qilishga dangasalik qilayotganlar bunaqa dangasalikdan qanqa qilib chiqib ketsa bo'ladi shular haqida ham gaplashamiz qiyinchilikka uchrayotganlar ya'ni shu ingliz tilini o'rganayotganda ko'pchilik qiyinchiliklarga uchraydi muammolarga xatolarga uchraydi shularni hammasini ko'rib chiqamiz va umuman olganda bu vebinarimiz talabalar abituriyentlar ishchi bo'lasizmi misol uchun qayerdadir korxonada ishlaysizmi boshliqmisiz ingliz tilini o'rganmoqchi bo'lgan yoki o'rta yoshdamisiz va hokazo farqi yo'q kim uchunligi aynan ingliz tilini o'rganishga xohishi bor bo'lgan odamlar uchun bu vebinar ho'p endi bo'lmasam asosiy mavzuga o'tamiz ingliz tilini nega man o'rganishni boshladim o'zi nima uchun boshladim nima uchun man qaror qildim ingliz tilini o'rganishga shu haqida gaplashsak demak birinchi bo'lib beshinchi sinflik paytimda adashmasam ikki ming sakkizinchi yilda mani adam как manga айтганлар оғлим ҳозир ko'ryapsan замон ўзгариётди ҳамма ingliz тилини ўрганганлар яхши жойларда ishlashyapti сен ҳам ingliz тилини ўрганишин керак o'zingni устингда ишлашин керак деб manga айтганлар шунда мен ўйланиб қолганман ўзим унча қизиқишим бўлмаган инглиз тилига kichkinalik paytimda ўша болалигимда лекин baribir отам мени мажбурлаб инглиз тилига ихтисослаштирилган мактабга берганлар yunusobod туманида maktab qaysi anaqaligini aytmayman nechinchi maktabligini xullas ixtisoslashtirilgan maktabga berganlar va man u yoqqa borib ingliz tilini ingliz tiliga ixtisoslashtirilgan maktabda o'sha yerda ingliz tilini o'rganishni boshlaganman umuman olganda maktab tizimi biroz boshqacharoq bilasizlar u yerda aralash tizim bo'ladi noldan boshlab o'rgatishmaydi yoki bo'lmasam yarimidan har xil tizim xullas ya'ni maktabda ingliz tilini noldan o'rganib chiqqan o'quvchilarni o'zim ham ko'rmaganman o'zim ham xuddi shunaqa holatga tushganman birinchi mani adam o'ylaganlar o'g'limni ingliz tiliga ixtisoslashtirilgan maktabga bersam o'g'lim ingliz tilini o'rganib keta oladi deb o'ylaganlar va berganlar ham u maktabga borganman maktab o'zi davlatni maktabi edi va haftada besh marta ingliz tilidan dars bo'lardi haftada besh kun qirq besh minutdan dars bo'lardi darslarimizda asosan grammatikani mavzulari tushuntirilardi speking deyarli bo'lmasdi ya'ni suhbatlashish разговорный bo'lmasdi so'zlar berilardi e, yodlashga и shunga o'xshagan narsalar bo'lardi man u maktabda nimani shakllantirganman o'zimda ingliz tilimni mə nimasi o'sgan ingliz tilida man to'g'ri o'qishni o'rganganman oldin birinchi yes. sinfdan ta to'rtinchi sinfgacha bo'lgan paytimda man ingliz tilida o'qishni bilmasdim xato qilib o'qirdim lekin o'sha maktabga ke borganimdan keyin faqatgina o'sha kitobni o'sha so'zlarni alifboni tushunib olganimdan keyin o'qishni o'rganganman qayta qayta o'qirgan uchun lekin manga to'laqonli ingliz tilida gapirib ketadigan darajada o'rganishimga maktab sababchi bo'lmagan ho'p keyinchalik ikki ming o'n ikkinchi yilga kelib maktabni taxminan tamomlayotgan paytimda to'qqizinchi sinfli paytimda adashmasam o'shanda mani adam ko'rganlar что man o'qimayapman yaxshi rezultat bo'lmayapti maktabda keyin aytganlar o'g'lim san yaxshisi ingliz tilini biror joyga o'quv markaziga borib o'rgansang yaxshi bo'larkan deb aytganlar keyin man adamni gaplarini osha esimda saqlab qolganman shu paytgacha aytib yurgan shu paytdagi gaplarini undan keyin mahallamda o'quv markazi ochilgan yangi o'quv markaz ko'rib qolganman va qiziqib o'quv markazi ichiga kirganman kirib administrator bilan gaplashib suhbatlashib man shu o'quv markazida ma o'qimoqchiman deb savol so berib savollarimga javob olganman u administrator qiz aytgan ingliz tilini siz taxminan olti oyda o'rganasiz deb manga va'da bergan afsuski keyin xursand bo'lib uyga kelib ada man o'quv markaz topdim mahallamizda ochilibdi ki mani o'sha yerga olib boring o'sha yerda o'qiyman deganman u paytda to'qqizinchi sinf bo'lganman endi o'n to'qqizinchi sinflikda nechi yosh bo'ladi o'n to'rt o'n besh o'n olti yoshli paytim taxminan o'n besh yoshli paytim keyin dadam ham uh, mayli o'sha yoqqa bor o'rgansang yaxshi bo'ladi deb o'sha uh, yoqqa jo'natganlar borganman birinchi oyni o'qiganman u yerda ham faqat grammatika o'tilgan <laughs> ya'ni ustoz borganimda mani beginner darajasini oxiriga olishgan o'qituvchilar ok beginnerni tugatayotgan darajaga olishgan va e, beginnerni u guruhda ugu, tugatib keyin elementariyga o'tib и elementarida o'qib u yerda faqat grammatikani o'rganganman faqat o'sha zamonlar modal fe'llar va hokazo shu shu narsalar bir yil davomida o'tilgan bitta elementariy darajasini o'zi bir yil o'tilgan vaholanki menga va'da berishgan olti oyda ingliz tilini o'rganasan deb o'sha paytda mana sizlarga yana ba'zi o'quv markazlarni shunaqa faoliyatlaridan o'tmishdagi bo'lgan voqealar desam ham bo'ladi keyinchalik nima bo'lgan keyin ikki ming o'n ikkinchi yil ikki ming o'n uchinchi yil ingliz tiliga boraverganman o'sha o'quv markaziga rezultat bo'lmagan faqat grammatika bo'yicha qanaqadir o'zimda bilim olganman lekin atrofimda do'stlarim ko'pi ingliz tilini har xil joylarga borib o'rganishardi o'shanda havasim kelgan chunki o'sha maktabda ko'pchilik ingliz tili kurslariga borishardi umuman olganda atrofimdagi odamlar ingliz tilini o'rganishimga sababchi bo'lgan deb ya'ni boshlashimga sababchi bo'lgan deb bemalol ayta olaman nima sababdan bo'lgan deb so'rasanglar ingliz tilini o'rganishimni qarori keyin uh, ingliz tilini o'rganishni boshlaganimdan keyin man juda yam ko'p qiyinchiliklarga uchraganman uh, siz hozir mana shu nima deydi kamera ortidagi farhodni ko'rib farhod вот uh, vunderkind u uh, bir pasda ingliz tilini o'rganib tashlagan u uh, aytaylik bilmadim olti oyda tugatib qo'ygandir balkim yoki bir yilda tugatib qo'ygandir ingliz tilini deb o'ylashingiz mumkin lekin man ingliz tilini to'rt besh yil ham to'rt besh yil ichida ham o'rgana olmaganman shunaqa holatga duch kelganman nimaga chunki u paytda yaxshi o'quv markazlar bo'lmagan yaxshi nima deydi joylar o'qituvchilar kam bo'lgan u paytda ikki ming o'n ikki ikki ming o'n uchinchi yili paytlarni aytyapmanman unaqa onlayn kurslar bo'lmagan man shu paytgacha sanasam taxminan bir sakkiztami to'qqizta ustoz ko'rganman ingliz tili bo'yicha sakkizta to'qqizta ustoz sanasam lekin ulardan eng yaxshilari juda kam bo'lgan tasavvur qilyapsizlarmi qanaqa -ka qiyinchiliklarga uchraganman birinchi qiyinchilik manda ustoz tanlash bo'lgan aynan boshida ustoz umuman tanlamasdan shundoq borganman gaplashib anqilmasdan пробныйiga yozilmasdan kirib ketaverganman u ustozni qanaqa bilimga egaligi qanchalik tajribasi borligini bilmasdan yozilganman kursiga u yerda o'qib faqat grammatikani o'rganganman qaysidir qismini grammatikani faqat elementarisini bir yil birinchi manda bo'lgan xato ustoz tanlash ya'ni ustozlarni surishtirmaganman ustozni aytaylik natija ko'rsatganmi yoki bo'lmasam umuman olganda ustoz o'zini ustida ishlab qanaqadir yaxshiroq qobiliyatga egami shuni bilmaganman ikkinchi narsa bu man noto'g'ri maqsad qo'yganman ya'ni ingliz tilini atrofimdagi odamlar o'rganayotgani uchun ota onam aytgani uchun yoki bo'lmasam man aytaylik mangitini o'rgansam zo'r bo'lib ketaman degan fikr bo'lgan manda ya'ni o'zim yani, uchun o'rganmaganman boshqalardan ajralib turish uchun boshqalardan yaxshiroq bo'lish uchun o'rganganman o'rganish qarorini qabul qilganman to'g'rirog'i ya'ni maqsadim noto'g'ri bo'lgan o'sha paytda keyin adamlar aytganlar o'qishga kirasan institutni bitirsang e, ingliz tilini bitirsang o'qishga kirasan shunga o'xshagan gaplarni aytganlar keyinchalik ingliz tilini o'rganayotgan paytimda darslardan zerikib dangasalik qilganman ya'ni grammatikaga faqat boraverganimga zerikib ketganman grammatika o'taveradigan ustozlarni darsida qatnashaverib dangasalik qilganman ge mana shunaqa qiyinchiliklarga uchraganman man ham siz o'ylamang faqatgina manman dangasa deb boshqalarni aytyapman ya'ni o'zingizni aytyapman faqatgina man ekanman dangasa boshqalar hammasi zo'r o'qir ekan deb o'ylamang ko'pchilik dangasalik qiladi ko'pchilik bir necha marta tashlab ketib yana davom ettiradi manda ham xuddi shunaqa bo'lgan ya'ni birdaniga ingliz tilini o'rgana olmasangiz bo'ldi manikiemas ekan deb tashlab ketish kerak emas aksincha davom ettirishga ya'ni qat'iyatli bo'lishga harakat qilish kerak manda ham xuddi shunaqa holat bo'lgan ya'ni dangasalik qilish o'qimaslik zerikish va hokazo chunki manda maqsad to'g'ri bo'lmagan keyingisi samarasiz darsliklar esimda bor shunaqa bonk bonk adashmasam bonk degan kitob bo'lardi. o'shandan boshida grammatikani tushuntirib mana shunaqa qilib boshlashgan u yerda ko'proq bonkda grammatika i juda ham oddiy narsalar berilgan zerikarli faqat grammatika o'tvurganimdan zerikib ketganman men darslarda keyin oxiri men qaror qilganman что man ingliz tilni nima qilib bo'lsa ham o'rganishim kerak oyimga adamga aytganman nima qilib bo'lsa ham mani yaxshiroq repititorga beringlar man o'zimni ustimda ishlashim kerak deganman lekin o'sha paytda manda ham moliyaviy qiyinchiliklar bo'lgan uyimizda buni tan olib aytaman man majbur bo'lganman o'zim mustaqil ingliz tilini o'rganishga o'shanda hozir aytaman qanaqa narsalar bo'lganini eng birinchi yechimlardan biri shu bo'lganki manda birinchi ingliz tilidan ustozim endi birinchi ustozim uni kollejda o'qiyotgan <laughs> paytimda dilnoza opa degan bitta ustoz bo'lardi kattakon rahmat aytaman o'sha ustozimga ko'rayotgan bo'lsalar <laughs> rahmat bu ustozim ingliz tilini o'rganishimga juda judayam katta ishtiyoq berganlar ya'ni motivatsiya berganlar manga san o'rganishing kerak ingliz tilini chunki sanda shunaqa til o'rganish tezroq o'rganish qobiliyati bor va undan tashqari san даже o'qita oladigan darajada sanda qobiliyat bor deb aytganlar ya'ni sanda oratorlik ya'ni boshqalarni oldiga chiqib gapirish yoki o'zi birorta ma'lumotni tushuntirib berish bo'yicha sanda qobiliyat bor mana shu qobiliyatingni ishlatsang yaxshi o'qituvchi chiqadi sandan ingliz tilidan deb kollejda o'qiyotgan paytimda ustozim aytganlar A, man ustozimni gaplariga no, qisman quloq solganman lekin baribir ham ingliz tilini o'rganishimga baribir hissa qo'shgan insonlardan biri shu dilnoza opa keyin nima bo'lgan o'sha paytda mani moliyaviy tomondan unaqa zo'r holatda bo'lmaganman oilaviy sharoitim yaxshi bo'lmagan u paytda voyaga yetmagan bo'lganman taxminan o'n olti yoshli paytim o'n olti o'n yetti yoshli paytim voyaga yetmaganman hech qayerda ishlamayman ну ishlardim ofitsiyant bo'lib ishlardim lekin u pulim faqat yo'l kiramga yetardi o'qishimga yetmasdi qayergadir borib o'qiyman desam shunda umuman olganda o'sha dilnoza opa aytganlar farhod man sanga bitta kitob beraman sanga tashlab beraman shuni borib chiqartirib kelsang biza mana shu kitob bilan shug'ullanamiz san bilan ishlaymiz o'sha kitob bilan kelsang man sanga tshuntiraman qanaqa qilib dars qilishni deganlar o'sha paytda mani darajam pre intermedit bo'lgan e. beginner bilan elementarini tugatgan bo'lganman e. pre printermei darajasida bo'lganman e. shunda o'sha kitobni chiqartirib ustozimni oldiga borganman e, ular tushuntirganlar o'sha kitobdan qanaqa qilib dars qilish kerakligini ya'ni o'sha qanaqa formatda nimalari borligini ko'rib e, manga bir bar haftada aytaylik hech bo'lmaganda bitta unitni tugatib kelasan deganlar ya'ni o'zi o'sha kitob headway o'zida o'n ikkitami o'n to'rtta unit bo'lsa man bir haftada bitta unitni tugatib ustozimni oldiga olib kelishim kerak edi tekshirtirish uchun va savollarimga javob olish uchun o'shanda man ustozimdan o'sha grammatik mavzusini nimalardan tashkil topgani qanaqa xullas qonun qoidalarini so'rardim bilmagan narsamni borib bir tanafsuslarda borib besh ming to'mmi boshqa qilib va undan tashqari umuman olganda mashqlarimni tekshirtirardim ustozimni oldiga borib shunaqa qilib printermiz darajasini va intermizi darajasini shu ikkita darajani o'sha ustoz bilan birga o'qib o'rganib tugatganman va ustozimni bergan o'sha fikrlari insaytlari manga juda katta motivatsiya bergan va maqsadimni to'g'irlaganman ya'ni maqsad to'g'ri устанovka bo'lgan oldin maqsadim boshqalar bilan aytaylik aytaylik nima deydi misol uchun kimdirlar uchun o'rganasizu siz maqsad qo'yganingizda boshqalar uchun o'rganasiz yoki ota onangiz aytgani uchun o'rganasiz man o'zim uchun o'rganishim kerakligini ingliz tilini manga qanchalik muhimligini tushunib yetganman va samaradorligimni oshirganman undan tashqari to'g'ri kitoblardan foydalanishni boshlaganman oldin keraksiz adabiyotlardan yoki bo'lmasam umuman zerikarli narsalardan foydalangan bo'lsam keyinchalik qiziqarli foydali adabiyotlardan foydalanishni boshlaganman ya'ni kitoblardan ho'p demak uchta narsa haqida gapiraman oxirdagisini maqsad to'g'irlangani qanaqa to'g'irlaganim maqsadimni va samaradorligimni qanaqa oshirganim va undan tashqari kitoblardan qanaqa foydalanganimni birinchisi maqsad qanaqa qo'yilgan manda maqsad birinchi maqsad manda ingliz tilini boshqalar uchun emas o'zim uchun o'rganish birinchisi shu bo'lgan ikkinchi maqsadim bu dunyodagi ma'lumotlar kalitini olaman ya'ni dunyoni butun dunyoni borliqqi ma'lumotlarini kaliti bu ingliz tilida deb tushunib yetib o'shaning uchun ingliz tilini o'rganaman deb o'zimga maqsad qo'yganman ya'ni dunyo kalitini olish uchun üçün. uchinchisi o'zim istagan oliygohga kira olaman degan fikr manda paydo bo'lgan ya'ni, yani bilasiz ingliz tilini o'rgangan odam ieltsdan aytaylik qanaqadir bal olsa besh yarim olti yetti ujе uh, chet elga ham ketsa bo'ladi oliygohlarga kirsa bo'ladi o'zim istagan korxonaga ishga kira olaman man va mana shu narsani uddasidan chiqqanman ham ya'ni ingliz tilini no o'rganib o'zim istagan korxonaga ishga kira olganmana ham ishlaganman ham ya'ni ma de, a, man ishga kirayotganimda aytaylik man oldin aytganman ekspress yigirma to'rt degan korxonada ishlaganman marketing bo'limida ishga kirayotganimda mandan tashqari yana beshta kandidat bo'lgan ya'ni beshta nomzod bo'lgan ishga kirish bo'yicha ularni orasidan mani tanlashgan chunki men ingliz tilini no bilganim uchun qisqasi ko'ryapsizlar ingliz tilini o'rganish bo'yicha foydali taraflari bor sizga ancha katta imkoniyat beradi ingliz tili keyin istalgan davlatda yashay olaman agar man xohlasam hozir ham misol uchun toshkentda yashaydigan bo'lsam hozir aytaylik boshqa davlatga ketsam ham bo'ladi xohlasam amerikaga endi amerikaga to'g'ri viza ozgina masalaroq narsa lekin вот kanadaga yoki yevropa davlatlariga yoki bo'lmasam bilmadim farqi yo'q xohlagan davlatimga ketib ham yashab ham ishlay ishlayolman ham ingliz tilini bilganim uchun tem boлее man onlayn ishlayman ko'proq to'g'ri hozir o'quv markazi formatida ham ishlayapmiz lekin misol uchun deyapman endi man hozir ketaman demayapman o'quvchilarim ko'rib voy ustoz ketasizmi bizani tashlab ketasizmi deydiganlar bo'lishi mumkin нo aytmoqchimanki ingliz tilini bilgan odam qo'rqmaydi уe o'zbekistonda faqat yasharekanman yoki faqat rossiyaga ketarkanman degan fikr bo'lmaydi unda ma, man xohlasam boshqa yevropa davlatlariga ham ketoaman degan fikr bo'ladi odamda man xohlasam yana umuman olganda o'sha osiyo davlatlari bo'ladimi yoki boshqa davlatlar bo'ladimi o'shaaqa bemalol keta olaman degan fikr unda bo'ladi ingliz tilini o'rgangan odamda unda qo'rquv bo'lmaydi faqat o'zbekistonda qolib ketarkanman butun umrimni oxirigacha degan fikr bo'lmaydi xohlasaek chet elga chiqib bir ikki yil borib kelsin ko'rib kelsinchi davlatni qanaqa hayot yevropada yoki sayohat qilgani chiqsin hattoki oddiy sayohat qilishga boraman desangiz ham ingliz tilini bilishingiz kerak bilasiz ho'p davom etamiz chet eldan do'stlar orttira olaman hozirgacha ham mani chet eldan do'stlarim bor gaplashib turadigan umuman uh, olganda ingliz tilini bilgan odam oжi xohlasa do'stlarini ham o'zgartira oladi ya'ni o'zgartiradi degani menga do'stlar qo'sha oladi o'ziga chet eldan yaxshi dunyoqarashi yaxshi bo'lgan Uh, va undan tashqari o'sha şey networking deymiz ya'ni tanish bilish deymizmi chet eldan orttirish mumkin ingliz tilini bilgan odam umuman olganda o'zini aloqalarini anchagina kengaytiradi odam demak mani maqsadlarim mana shu bo'lgan ko'pchilik so'raydi maqsadni qanaqa qilib qo'yaman eb mana shundan qarab maqsad qo'ysangiz bo'ladi o'zizga mana shunga o'xshagan uh, misollar bo'lsa sizni hayotingizda aytaylik kelajagingizda mana shu narsalardanolib maqsad qo'ysangiz bo'ladi mana shunga o'xshagan endi именно mani maqsadimni olib o'zingizga копировать qiling demayapman shunga yaqinroq narsa bo'lishi kerak endi maqsad qo'yish qanaqa bo'lishini tushuntiryapman ingliz tilini o'rganishdan maqsad nima deb man o'quvchilarimdan so'raymanda mana shu savolga javob davom etamiz ho'p samaradorlikni oshirish man qanaqa qilib o'zimni samaradorligimni oshirganman ingliz tilini o'rganayotganimda ingliz tilini o'rganish uchun har kuni alohida vaqt ajratish kerak kamida bir ikki soat vaqt ajratish kerak man shunaqa qilganman u paytda man kollejda o'qiyotgan paytim bo'lsa ham aytaylik man ingliz tiliga ko'p vaqt ajrata olmasdim ham ofitsiyant bo'lib ishlardim to'yxonada ham man kollejda o'qirdim umuman olganda vaqtim kam bo'lardi o'shaning uchun kuniga bir soat ikki soat ingliz tiliga ajratardim va shuni o'zi yetgan ingliz tiliga o'ttiz daqiqa dars qilib besh daqiqa dam olish degan bitta texnika ya'ni siz yarim soat ya'ni o'ttiz daqiqa dars qilasiz va besh minut dam olasiz har doim dars qilayotganingizda butun nima deydi boshli vaqtingizni faqat dars qilishga sarflamang ko'pchiliklar mana ikki soat vaqti bo'lsa hozir man sizlarga chizib ko'rsataman mana hozir sizlarga ko'rinayotgan bo'lsa kerak ramka aytaylik sizda vaqtingiz bor umuman olganda ingliz tilini o'rganishga ikki soat vaqtingiz bor bir kunda to'g'rimi mana shuni chizamiz mana bu vaqt chizig'i deylik mana bu vaqt chizig'i sizni ikki soat vaqtingiz bor ingliz tilini o'rganishga aytaylik siz uh, soat o'n sakkizu nol nolda dars qilasiz to'g'rimi darsni boshlaysiz va uh, bilmadim yigirmayu nol nolgacha dars qilishingiz kerak kelinglar shuni ko'paytiramiz uch soat dars qilasiz deylik yigirma biru nol nolgacha dars qilasiz deylik keyin uyquga ketasiz taxminan shunaqa vaqt aytaylik mana bu vaqtni man ko'chiraman va pastga yozaman yigirma biru <laughs> nol nolni chunki hozir sababini tushunasiz nimagaligini mana bu vaqt bu pastigi samaradorlik ko'rsatkichi deb bilamiz bu aytaylik foizda samaradorlik ko'rsatkichi siz taxminan oltiyu nol nolda dars qilishni boshladingizmi dars qilishni boshlaganingizda taxminan mana bu yerda oltiyu o'ttizga kelib o'n sakkizu ke o'ttizga kelib sizni uh, samaradorligingiz pasayishni boshlaydi yarim soat o'tgandan keyin diqqatingiz bo'linadi kimdir telefonga chal'liydi kimdir boshqa narsaga va samaradorligingiz pasayib ketadi ya'ni yuz foiz to'liq samaradorlik bilan dars qilolmaysiz aytaylik mana bu joy yuz foizlik samaradorlik vaqt deb oladigan bo'lsak bu samaradorligingizni vaqti ya'ni diqqatingiz diqqatingizni jamlash vaqti nolga tushib ketib qoladi yuz foizdan yarim soat o'tgandan keyin va siz o'zizni diqqatingizni yo'qotasiz diqqatingizni yo'qotganingizdan keyin umuman dars qilaolmaysiz va siz ajratgan uch soatlik vaqt bekorga o'tib ketadi umuman dars qilolmaysiz o'shaning uchun man aytaman yarim soat dars qilganingizdan keyin har doim besh daqiqa dam oling yarim soat dam oling dars qildingizmi dam oldinizmi dars qildigizmi yarim soat bitta aytaylik grammatikadan bitta mavzuni o'qidingizmi besh minut dam oling keyin yana qaytib kelingda o'sha grammatika bo'yicha mashq qiling misol uchun yoki bo'lmasam so'z yodlab olsiz yarim soat so'z yodladingizmi yarim soatdan keyin yana keling yarim soat emas besh minutdan keyin yana kelingda yana yarim soatlikni davom ettiring ya'ni bu narsa o'zi uh, pomidor texnikasi deyiladi pomidor texnik ingliz tilida uh, bu sizni diqqatingizni oshirishga yordam beradigan yani, narsa masalan ho'p buni o'chirib tashlayman xohlasangiz skrinshot qilib oling shu joyini bemalol do'stingizga yuborsangiz bo'ladi yoki o'zingiz ham uh, mana shuni eslab qolsangiz bo'ladi ho'p buni o'chiraman qaranglar masalan aytaylik siz yarim soatdan to'rtta session qilmoqchisiz ya'ni yarim soatlik vaqtdan to'rttasini ajratmoqchisiz mana yarim soat mana yarim soat mana yarim soat bu buyog'i sig'mayapti to'rtinchisi to'rtinchisini yozmadim mayli bir yarim soat deylik har bitta joyga siz taxminan o'ttiz minut vaqtingizni sarflaysiz o'ttiz minut o'ttiz minutdan har bitta sessionda ya'ni har bitta o'tirib dars qilishda o'ttiz minutdan va o'rtada 5 minut dam olishingiz kerak 5 minut 5 minutdan man endi xunuk yozyapman endi to'g'ri tushunasizlar mana shu yerda kichkina kichkina tanaffus qilishingiz kerak o'rtada besh minut besh minutdan o'shanda samaradorligingiz yaxshi bo'ladi yaxshi dars qilishni boshlaysiz shuni unutmanglar do'stlar ho'p manimcha bu tushunarli bo'ldi buni nomi pomodoro texnik deyiladi ingliz tilida так pomodoro teknik buni nomi pomadoro texnik deyiladi mana shu usuldan foydalanib darsingizni vaqtini taqsimlasangiz bo'ladi manimcha bu ham tushunarli bo'ldi endi biza sizlar bilan anaqaga qaytamiz o'zimizni vebinarimizga demak yarim soat dars qilasiz 5 minut dam olasiz bu haqida gaplashdik keyingisi o'tilgan mavzularni oraliqli takrorlash qilish oraliqli takrorlash bo'yicha man video chiqarganman ko'pchilik o'rgangan mavzularimni esimdan chiqarib qo'yyapman deydi orada shunaqa dars qilish kerak masalan aytaylik bitta mavzuni o'rgandingizmi o'sha mavzuni yana bir marta takrorlash kerak taxminan o'sha o'rganib bo'lganingizdan keyin va ertasi kuni yana bir marta takrorlash kerak ya'ni bitta ma'lumotni xotirangizga kirgizdingiz degani уже yuz foiz bilasiz degani emas takroran o'sha narsani takrorlash kerak oraliqli takrorlash qilish kerak birinchi takrorlash bir haftadan keyin bo'lishi o'sha bir kundan keyin bo'lishi mumkin ikkinchisi bir haftadan keyin uchinchisi bir oydan keyin o'shanda sizni xotirangizda o'sha ma'lumot ko'proq qoladi ko, va undan tashqari siz aytaylik do'stingizgami ukangizga ukangizgami kimdirga o'sha o'rgangan ma'lumotingizni o'rgatsangiz ya'ni kimdirga tushuntirib bersangiz anchagina miyangizda qoladi esingizda qoladi bu ham zo'r ishlaydigan usul davom ettiramiz yodlagan so'zlarni ishlatish ko'pchilik o'quvchilar so'z yodlayotganda faqat o'sha so'zlarni o'zini yodlaydi xolos uni ishlatmaydi masalan qanaqadir gaplar tuzmaydi kundalik hayoti qanaqa o'tdi o'sha bo'yicha fikr yozmaydi umuman olganda o'sha yodlagan so'zlari shunchaki xotirasida qolib ketadi va o'chib ketadi chunki miyadagi narsa ishlamasa u uh, narsa уже passiv xotiraga o'tib qoladi siz qachonki o'sha so'zni qayerdadir ko'rsangiz ha bu so'z mana bunaqa degani edi deysiz bo'ldi lekin o'sha so'zni har doim ishlatsangiz o'zizni ustida ishlab gaplar tuzsangiz speakingda ishlatsangiz yoki ritingda ishlatsangiz ancha o'sha so'zlar sizni esingizda qoladi bu isbotlangan bu xohlasanglar mana statistikani ham ko'ringlar shunaqa qilib yodlasanglar sizlarda qoladi keyingisi grammatika bo'yicha har bir mavzuga yigirmata mashq va yuzta test ishlash mana shunaqa qilganman grammatikani o'rganayotganimda masalan present simple present simple zamonni o'rganyapman aytaylik o'sha zamon bo'yicha man grammatik mavzuni birinchi tushunib oldim a просто qoidasini tushunib oldim yigirmata mashq ishlardim yigirmata mashq aytaylik murpfi kitobidan ishlar там o'nta mashq yana boshqa kitobdan o'nta keyin test master degan kitob bo'lardi o'shandan yuzta test ishlardim иmenno present simple bo'yicha yoki boshqa mavzu bo'yicha o'shanda esimda qolib ketardi ellikta yuztalab test ishlaganim o'shanda mani xotiramda mavzularni tushunish ko'rsatkichi ya'ni foizi sakson to'qson даже yuz foizgacha borardi shunaqa qilsanglar esinglarda ko'proq qoladi keyingisi har kuni darajamga mos audiolar eshitish va ular orqasidan takrorlash ya'ni bu shadowing deyiladi shadowing texnikasi bu haqida oldin ham gapirganman eshitib i̇şte, o'shani orqasidan takrorlasangiz ancha muncha esingizda qoladi ya'ni nima deydi listeningiz rivojlanadi eshitish qobiliyatingiz va talaffuzingiz rivojlanadi ingliz tilida rivojlanadi shunda o'sish bo'ladi buni ham qilib ko'rsanglar juda yam foydali zo'r metodikalardan bittasi samaradorlikni oshirib mana shunaqa qilib dars qilganman endi yani bu maslahatlarga ham kirib ketyapti samaradorlikni oshirish ichida man ko'proq ma'lumot bo'lsin deb yozdim davom ettiramiz qanday kitoblardan foydalanganman ingliz tilini o'rganish hmm. uchun grammatika bo'yicha mana shu kitoblardan foydalanganman ya'ni mana uh, Murphy kitoblari Raymond Murphyni, o'sha qizili ko'ki keyin ham advanced grammar in Use degan kitob bor uh, bu ham ya'ni top leveldai yani, eng oxirgi leveldagi o'rganuvchilar uchun grammatika va mana bu Betty azar english Grammar, mana shu kitob ham yaxshi uh, bu yerda asosan uh, nima deydi grammatika kelgan va juda ko'p mashqlar bor test master mana bu haqida gap ketyotgandi test master degan kitob bor endi buni oblojkasi boshqacha bo'lishi mumkin hammada har xil chiqadi oblojkasi chunki o'zi test master degan kitob bitta e, biz bu kitoblarni hammasini telegram kanalimizga yuklab qo'yamiz telegram kanalimizni e, nomlanishini ko'pchilik bilsa kerak endi bilmaganlar uchun yozib qo'yaman mana bu koyamın, e, telegram kanalimiza mana bunaqa yoziladi english focus uz deb yoziladi mana english focus uz mana shu telegram kanaliga kirib o'sha materiallardan foydalansanglar bo'ladi ya'ni kitoblardan op buni o'chirib tashlayapman pauza qilib orqaga qaytarib kirib foydalansangiz bo'ladi davom ettiramiz Uh, yana mana bu kitobni yaxshi ko'raman man headway degan kitob ingliz o'sha o'rganayotganimda ko'proq headway kitobidan o'qiganman o'sha oshapriintermedia intermediat o'sha uh, intermediate, kitoblardan o'qib o'rganganman keyin mana bu oxfreedam discover degan kitobni oltita qismi bor bu haqida yaqinda video chiqadi ужe biza syomka qildik u videoni ужe montaj jarayonlari ketyapti o freedan discover bu sizni reading ya'ni o'qish qobiliyatingizni va undan tashqari so'zboyligingizni oshirishga yordam beradigan kitoblardan bittasi keyingisi pol nation essential english words to'rt mingta eng muhim so'zlarni bergan bu yerda va undan tashqari umuman uh, olganda hikoya qilib bergan o'sha so'zlarni ham aytaylik har bitta unitida so'zlar kelgan bo'lsa uni yonida hikoyalari ham bor bu ham yaxshi kitob shundan ham foydalanib ko'ringlar bu bo'yicha ham biza gaplashamiz hali ho'p davom ettiramiz speaking uchun kerakli mavzular speaking uchun man asosan mani fikrim bo'yicha mana shu mavzular kerak bo'ladi deb o'ylayman mana misol uchun zamonlar o'n ikkita zamon modal fe'llar ergash gap qo'shma gap olmosh yordamchi fe'llar mana shular kerak bo'ladi deb o'ylayman lekin bundan tashqari qolgan grammatik mavzularni ham o'rganinglar o'zi uchun o'zinglar uchun foydali bo'ladi ho'p do'stlar hozir man uже kerakli maslahatlar ya'ni qo'shimcha o'zim berayotgan shaxsiy maslahatlarim haqida gapiryapman A, bundan tashqari mana bu yerda gap qurilish formulasi bor bu haqida o'tgan safar gaplashgandik yana eslatyamman sodda gap formulasi ingliz tilida mana bunaqa quriladi mana subject bulb, object ega kesim ikkinchi darajali bo'lak mana i get up at seven am misol uchun va undan tashqari qo'shma gap formulasi ko'pincha o'rtasida bog'lovchilar bilan keladi man ingliz tili gap qurilish strukturasini sizlarga tushuntiryapman qanaqa bo'lishini mana ega kesim ikkinchi darajali ega kesim kesimikkinchi darajali bo'lak i get up at am and i love it. bu haqida oldin ham gaplashganmiz mana shu narsalar ham sizlarga foydali bo'ladi talaffuzni rivojlantirish uchun nima qilish kerak mana talaffuzni rivojlantirish uchun har bir yodlayotgan so'zingizni qanaqa ishlatilishini google translate yoki lug'atni o'zidan eshitib takrorlasangiz bo'ladi ingliz tilida tayyor podkast film yoki videolarni ko'rib ularni ortidan takrorlab mashq qilish kerak o'shanda zo'r foydali bo'ladi и e har bitta tuzayotgan gapingizni o'sha to'g'ri talaffuz qilishga harakat qilishingiz kerak masalan listening qilayotganingizda ham o'zizni ustingida ihlayapsimi listening qilayotganingizda o'sha odamni gapini takrorlash kerak mana ko'proq native english speakerlarni eshitinglar ko'proq podkast youtube audiolar eshitinglar aytaylik netflixdan podpisка olsanglar bo'ladi kinolar ko'rib foydalanishga zo'r bo'ladi keyin bundan tashqari mana bu kitoblar bor mana shu kitoblardan darajangizga mos bo'lgan audiolar va matnlarni topsanglar bo'ladi mana navigate degan kitob english file headway degan kitoblar bor bularni hammasi telegram kanalimizda bor kirib foydalansanglar bo'ladi mana telegram kanalimizni yana ssilkasini qoldiryapman boya yozib ham berdim и mana bu yerda telegram kanalimizani silkasi ham turibdi ho'p do'stlar endi sizlar bilan uh, ingliz tilini onlayn o'rganish mumkinmi yo'qmi mu? shu haqida gaplashamiz ko'pchilik savol beradi ingliz tilini o'rgansa bo'ladimi onlayn hozirgi paytda biz bir yildan beri deyarli bir yildan beri ishlayapmiz ingliz tilini bizada or onlayn o'rganayotganlar bor yaxshi natijaga erishayotganlar ham bor bu haqida biz telegram kanalimizda aytib o'tganmiz juda ko'p va uh, english focus onlayn maktabimizni biz tashkil qilganmiz ko'pchilik biladi bu haqida lekin hali ham uh, bu haqida ma'lumotga ega bo'lmaganlar bo'lishi mumkin uh, bizada english focusda dars de vaqtini o'zingiz belgilaysiz takroran ko'rish imkoniyati bor bizada darsda istagan joydan istagan vaqtda kirib foydalansa bo'ladi uy ishxona yoki yo'lda farqi yo'q Uh, yo'lga vaqtingiz ketmaydi yo'l kira sarflamaysiz и yigirma to'rt soat yigirma to'rtu yetti masalan bizani kurator bilan aloqa bor kechasi kunduzi yozsangiz bo'ladi kuratorimiz onlayn bo'lgan paytlari javob beradilar ustozlarimiz uh, telefon planshet kompyuterdan bemalol foydalanib dars qilsa bo'ladi va gemifikatsion tizim bor bizada gemfikatsiya haqida oldin ham aytganman ya'ni bizada rag'batlantirish tizimi bor siz har bir darsda o'rganayotganingizda ballar beriladi va oy oxirida sizga har xil kursga skidkalar yana boshqa narsalar beriladi onlayn maktabimizda mana darslar maxsus platformada bo'ladi takroran ko'rish imkoniyati mavjud zoomda bir oyda ikkita yoki uchta individual test bo'ladi speking to'rtta speaking debate bo'ladi telegram audio chatda hozir biza buni sakkizta qildik bir haftada ikki marta dajе deyarli ba'zi paytlar har kuni ham bo'lib ketyapti o'quvchilar qo'shilib chat speaking chat qilishyapti ya'ni bizada speaking chatga qo'shilish imkoniyati bor o'quvchilar bilan gaplashsangiz bo'ladi ustozlar bilan ham grammatika va ingliz tilini barcha qobiliyatlarini platformadagi darslar orqali o'rgansangiz bo'ladi i keyin bizada rangli kitoblar bor biza rangli kitoblarni sizni uyigizga jo'natib beramiz rangli kitoblar bor i umumiy yigirma to'rttagacha dars olishingiz mumkin ya'ni bizada ikki oylik kursni bir oyda ham tugatsa bo'ladi onlayn bizada o'quvchilar shunaqa qilib o'rganishyapti agar lekin yigirma to'rtta darsni olmasangiz bir oyda mayli o'n ikkitaga ham yoqib beraveramiz ya'ni o'n ikkitaga kuchim yetadi qolganiga vaqtm o'tsangiz ham bir oyda o'n ikkita o'rganib rivojlantirishingiz mumkin ba'zilarga ko'plik qilishi mumkin yigirma to'rtta lekin vaqti ko'plaq keyingisini ko'proq tezroq o'rganaman deganlarga yigirma to'rtta darsni ham ochib beraveramiz i bizda gata tizimi bor g yoqib beramiz foydalanaverasiz ho'p qancha vaqtingizni o'rganasiz mana beginner elementariyni har biri ikki oydan o'rgansangiz bo'ladi ikki oyda tugatsa bo'ladi har birini priintermedia intermeditlarni ikki yarim oy uch oy atrofida va advanced intermedd ham uch oydan ketadi har biriga hop asosiy kitobimiz mana bu navigate degan kitob uh, oxford university press tomonidan chiqqan butun dunyo tan olgan kitob o'quv markazlari ham ishlatadi ko'p o'zimiz ham o'quv markazimizda ishlatamiz o'quvchilarimizga biza buni bepul beramiz faqat yetkazib berish ya'ni kuryerga o'ziz to'laysiz misol uchun ojiz, sizga ta taksist yoki kuryer olib borib bersa u kuryerni pulini biz to'lamaymiz o'ziz to'lab berasiz shu onlayn kurs narxi to'rt yuz yetmish ming so'mdan hozir bu oydan aynan mana shu noyabr oyidan onlayn kursimizni narxi ko'tarildi buni tan olaman chunki bizada xarajatlar ko'p umuman olganda inflyatsiya hisobiga biza bir yildan oshiq vaqt oshirmadik kursimizni narxini lekin mana shu vebinarni oxirigacha ko'rganlarga surpriz bor sovg'a bor degan edim birinchi syurprizimiz bu hoziroq telegram kanalimga o'tsanglar u yerda man sizlarga chek list и undan tashqari kundalik ingliz tilini o'rganish uchun o'sha kundalik nima ishlar qilishingiz kerakini chek listini tashlayman telegram kanaldan olsanglar bo'ladi hoziroq va undan tashqari onlayn kursimizni narxiga иmenno vebinarni oxirigacha kuzatganlarga man surpriz qilib skidka beraman va bu bunaqa skidka hali hech qachon bermaganman bunaqa skidka to'g'risi english fokus tarixida bo'lmagan o'shaning uchun tayyor turinglar bizada birinchi o'n kishigaan uch yuz ming so'mdan qilib beramiz to'rt yuz yetmish ming so'm summani uch yuz ming so'mdan qilib beramiz taxminan bilmadim hisoblab olinglar o'zinglar nechi foiz skidka bo'layotganini o'ttiz foizmi shunaqa dаже undan ham ko'p skidka bo'lyapti o'n kishiga uch yuz ming so'mdan birinchi murojaat qilgan o'n kishiga mana hoziroq murojaat qiling hozir bugun ro'yxatdan o'tib to'lov qilsangiz uch yuz ming so'mdan yozilasiz birinchi oy uchun bu faqat keyingi qirq kishiga uch yuz ellik ming so'mdan ya'ni birinchiligi birinchi o'ntaligga ulgurmasangiz keyingi qirq kishiga uch yuz ellik ming so'mdan qilib beramiz umumiy ellikta o'quvchini olamiz ko'ryapsizlar biza вот mingta bazalarga o'xshab ikki yuzta uch yuzta besh yuta o'quvchi olmaymiz biza kam kichkina количество bilan ishlaymiz sifat buzilib ketmasligi uchun ellikta o'quvchini olib ellikta o'quvchini o'qitamiz hozir ham o'quvchilarimiz bor o'qiyotganlar lekin hozir bizada joy bor o'shaning uchun ellikta joy bor umumiy chegirma faqat birinchi oy uchun beriladi va bir marta beriladi bu bir martalik chegirma keyingi oydan to'rt yuz yetmish ming so'mdan to'laysiz ya'ni hozir bu oy uch yuz ming yoki uch yuz ellik mingdan yozsangz bu birinchi oy uchun sizga berilayotgan katta skidka keyingi oydan to'rt yuz yetmish ming so'mdan to'laysiz har oy to'rt yuz yetmish ming so'mdan bo'ladi kurs kitob ichida kitobga pul to'lamaysiz и e, platformadagi darslar şey o'sha aytilgan narsalarni hammasi beriladi lekin hozir chegirma narxda keyingi oylar uchun ham to'lov qilish mumkin masalan shunaqalar bor puli bor ortiqcha puli bor aytaylik to'lab qo'ysa arzonroq tushsin deydi skidka narxida to'lashingiz mumkin masalan birinchi o'ntalikka ilindizmi agar siz skidkada to'lab qo'yaman desangiz uch yuz ming so'mdan har oyga keyingi uch oy to'rt oy besh oylarga to'lab qo'ysangiz bo'ladi bitta qilib yoki uch yuz ellikdan sizga to'g'ri kelgan bo'lsa skidka mana shunaqa aytaylik elliktadan oshib ketib qolsa tezroq murojaat qilmasanglar kursga yozilishga ellikta joy tez to'lib qolsa majbur bo'lasiz to'rt yuz yetmish ming so'mdan to'lab foydalanishga lekin oldindan shu skidkaga ilinganlar keyingi oylar uchun ham to'lov qilsa bo'ladi agar xohlasa bizani ko'pchilik manzilimizni so'raydi manzilimiz uh, toshkent shahar chorsu tomonni bilsanglar kerak chorsu bozori osha beruniy shoh ko'chasi qizil tut beshinchi uy to'rtinchi qavatdamiz o'quv markazi oui, sifatida ham faoliyat olib boryapmiz hozir o'quv markazimizda offlayn kurslarga ham joylar ochiq hozirgi paytda noyabr oyida ikki ming yigirma ikkinchi yilda keyinchalik bilmadim ochiq bo'ladimi yo'qmi admin profilga yozinglar yozilsanglar bo'ladi mana manzil kursga yozilish uchun ssilka opisaniyada kommentariyaga ham закрепить qilib qo'yaman kursga ssilkani agar anketa to'ldirishga qiynalsangiz mana bu profilga yozing english focus pastki chiziqcha admin profiliga yozib bu yerdan ham savollaringiz bo'lsa so'rab i kursga to'lov qilib yozilsangiz bo'ladi e'tiboringlar uchun rahmat do'stlar bugungi vebinarimiz shundan iborat edi hammaga rahmat